Mehribonlar tabiiy loyihasi Mehribon farzandlar tomonidan bugungi ishxona qurilayotgan onajonlarni tabiiylash maqsadida Vobkent tumani Shohnigor mahallasi Rabotishon qishlog'iga tashrif buyurdik. Hozir musofirib turgan farzandlar tomonidan sovg'alarni onajonlarga topshirib, kayfiyatlarini ko'tarish harakat qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi xonadon aynan sizning uyingiz bo'lishi mumkin. Bizdan uzoqlashing. Mana bolajonlar bilan kayfiyatimiz ham ko'tarilib ketdi, gaplarimiz bo'lib ketdi. Sizni bugungi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklash uchun minglab, millionlab muxlislarning qalbiga kirib borayotgan mehribonlar tabrik loyihasi sizni oldida turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi tug'ilgan kuningiz, bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin bo'lajon. Bir savol bermoqchiman sizga. Bugun sizni xonadoningizga bizning komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Ana shunda Neşte farzanız bu? Oltta. Kimler? İsimler buradan sana vereyim. Sınatı Nur, Nurcan, Ziyoda, Vodo, Kurban, Komil. Oltta farzanız bu? Evet. Şimdi kaysı bunlar sizde köyü yok, yakış görüldü. Kaysı bunlar köyü yok, ben kıvrışan olsun sizce. Hamısı yakış görüldü. Hamısı canımdan orta. Farzandan bir buradan ayrı bir meylek oturdu mu? Yok, hamısı yakışı. Bizden bugün de şükürler günüzde Musafir'in düğünde duyguluğunuz kuburaka boşluğunda barca farzandarın sakinle kılışken bugün ona canımın tuğulgan kuruna ödediler. Evet, şu kumurda, kumurda. Kuburaka boşluğunda barca farzandarın sakinle kılışken Musafir'in düğünde farzandarın boşluğunda bugün ona canımın tuğulgan kuruna ödediler. Bugün ona canımın şükürler kurularıyken bugün gümün aşk kursançilik kurularda biz farzandarın bir kuru rahmatımızı ona canımıza yetkizin. Biz farzandar Musofirlik davlamizni mehmondorchilikdamiz. Qayerda bo'lsak ham onajonimizni yaxshi ko'ramiz. Bahor faslida onajonimiz bahor gullarida doimo ochilib yursa-da farzandlar tomonidan ajoyib gullar sotayotgan yigamizga qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar, sovg'amizni topshiramiz. Marhamat. Xursandmisiz? Rahmat, rahmat. Bugun bizani kelishimizni kutganmisiz? Yo'q, bilmagan edim. Surpriz qildi ko'rmadim. Ertalab uyqudan uyg'onganingizda xabaringizdan nima narsalar aytdi bugun? Bugungi tug'ilgan kunim qanaqa bo'ladi deb o'ylagansiz, onajon? Zo'r bo'ladi. Shular sog' bo'lsa men yaxshi. Bugun biz jamoamiz azizlar bilan xursand bo'ldik-da, musofirlik buyurgan farzandlarimiz, oldimizda turgan farzandlarimiz tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilgan ekan, onajonlarga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan, bunday farzandlar bilan bundan buyog'a doimo faxrlanib yurish kerak onajon. Doimo mag'rurlanib yurish kerak, mana shu tunlarni bedor bilib aytgan Allohlarimizga. Halol luqma berib, mana shu farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz kiysin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib katta qilgan ekansiz, farzandlarga niyat qilishgan ekan. Onajonimizdan bugungi shukrona kunlarida biz farzandlarni bir kun rahmatimizni aytib, kayfiyatlarni ko'tarayotgan. Bir narsani so'raymiz deb aytdilar. Nima deb so'raganimizda, mana shu xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz, bolam keldingmi degan so'zlarni aytsalar, 100 yoshni qarshilagan vaqtlar ham onajonimizni oppoq sochlarini silab o'tirsak, bizga boshqa narsa kerak emas deb aytdilar-da. Mana shu farzandlar tomonidan kayfiyatingizni ozgina ko'targan bo'lsak, farzandlar tomonidan sizga ozgina quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'ldik. Bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Xursandsiz? Bir taassurotlar bilan bo'lishing, qanday bo'larga shunaqa sovg'a ulashingiz farzandlar tomonidan. Farzandlar nima tilaklaringiz bor onajon? Farzandlar
farzandlarım doyum, sağ salamat besin. Ama bak gözlerine boş boş besin. Tinç bese farzandlarım tinç besin, bana tinç ver ama. Nasıl bese 200-300 yaş yakın. Nasıl bir tane karsay çabuk öyle şey yaptılar ki? Biz farzandlar musafirçilik de bilmemiz var. Mehmondorçilik de bilmemiz var. Hayırlı bize hem ona zorumuzda cüden yaşıyorum. Hayırlıları şirin misin? Kendisi hayırlıları bana şu nevarları görüşüyor. Tortlu bizimle farzandlar istemiyorlar. Acayip tortlu ülkemize karsayla bırak fırına koyduğunda turansızlar sokularımızı tortlamayız. Mana bugün stadyumumuzda ajoyib shouni shukrona kunlar ekan. Oila a'zolari nomlar kimlar ishtirok etsa bo'ydilar. Kelinglar marhamat, farzandlar, yaqinlar, kelinglar qarindoshlar. Kelinglar farzandlarni taklif qilamiz. Kelinglar marhamat. Farzandlar qaysi birlari? Kelinglar marhamat. Sizlar qaysi samimiyatlarni eshitamiz bugun? Onajonimizni qaysi gaplar bilan qutlab, kayfiyatlarni ko'taramiz. Onajonim Mayli yig'lamang, xursandchilik kezlashlarda baribir. Ammo birinchi sinfda besh yil ish berdik. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb ayting, balani o'zi hammamiz eshitadi shu gapni. Onajon, mehribonim, sizni yaxshi ko'ramiz. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling ishimizga. Umringiz uzoq bo'lsin, darajangiz sog' bo'lsin. Rahmat, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Kelinglar marhamat, yana farzandlar bormi? Oldingizda? Kelinglar farzandlar. Onajon, sizni to'liqtirib qo'ymadikmi? To'liqtirib charchatib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Yonlar akalar. Onajonim, mehribonim. Alloh bergan umrni ko'ring. Hamma vaqt bizning boshimizda sog'-salomat bo'lib yuring. Shukr Alloh taolaga. Sizni yaxshi ko'raman deb ayting sizam. Men sizni yaxshi ko'raman ona. Rahmat. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Qarsaklarimiz eshitmayapti. Eng oxirigacha eng sevimli. Rahmat. Kelinglar marhamat, yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz, qo'shni jonlar, oila a'zolari, kelinglar. Bitta Qurbon akaga telefon qilib beringlar. Qurbon akaga telefon qilib beringlar. Nevaralarda kimlar eshitamiz? Tilaklar. Gapir. Sher aytib beramizmi, sher yoki tabrikmi? Sher. Sher, kel. Mikrofonga aytamiz. Bizdan asosiy tashkilotchimiz Qurbon aka bilan telefon orqali bo'lgandik. Mana bitta kameraga olib qo'ying. Assalomu alaykum. Qurbon aka, qarang, manzilni adashmadikmi? Mana bugun onajonimizni ajoyib shodona shukrona kunlar ekan. Qaysi samimiy tilak bilan qutlab qo'yamiz bugun? Sizni yaxshi ko'ramiz deb taqarsa chalib qo'yinglar shu gaplariga. Antenamiz yaxshi emas. Muhim gaplashib bo'lishga ulgurdik. Mana kim oldi telefonni? Xursandmisiz bu jon? Rahmat, xursand. Kayfiyatingiz ko'tarilmi? Ancha yoshardingiz bugun? Ha, rahmat. Sizlar sog' bo'lsin, namasiz.
borganlar yaxshamasin qaytib kelsin. Xudo panohiga asrasin. Bajarmadi bana yurtdagi yurtda. Qancha azob bo'lgan. Rahmat qilsin. Mana shu farzandlaringizni duo qilishdan hech qachon charchamasangiz, duo qilishdan. Charchamayman. Farzandlaringizga quvonch ulashishdan hech qachon charchamanglar. Rahmat, rahmat. Sizlar sog' bo'lsa men sog'. Mana shu tinch bo'lsa men tinch. Rahmat. Qurbon aka, bizani loyihamizni anchadan buyon kuzatar ekanlar. Biz ushbu kunni 2 oy kutdik-da, bu jo'r. Haftada 2 marta tezmoqda, 3 marta tezmoq, urbeslardan chiqib qolmasin. Tug'ilgan kunlarga borib tabriklab, ko'proq yaxshi ko'rishimizni aytinglar, kayfiyatlarni ko'taringlar. Qanaqa xizmatlar bo'lsa, qanaqa surprizlar bo'lsa, biz farzandlar hammasiga tayyormiz deb aytdilar. Bizning loyihamiz bir ajoyib ikkinchi qismi bor. Ushbu ikkinchi qismda siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz, bizning jamoamiz, bizni ta'sir qilib turgan mana shu kameralarimizga qarab onajon, hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da berish kerak. Biz ushbu va'dani musofirib turgan farzandingiz Qurbon aka yetkizishimiz kerak. Sizdan ushbu va'dani kutamiz. Marhamat. Men hech qachon kasal bo'lmayman, bo'lganman yo'q. Va'da beraman deng. Va'da beraman. Qarsaklarimiz eshitilmayapti. Endi ushbu va'daga umringiz oxirigacha sodiq qolishga majbursiz onajon. Farzandlaringiz tomonidan kayfiyatingizni ozgina ko'targan bo'lsak, sizga ozgina bir jamoamiz orqali quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda xursand bo'ldik. Bugungi shukronakoningiz onajon Qurbon aka deb qolamiz. Qurbon aka aytdilar-da, onajon biz ajib raqsga tushamiz dedilar uyingga. Siz bilan keyin raqsga tushish uchun ikkita erta qahramonlarimizni, ayiqqonlarimizni olib keldik. Qaysar shunaqa manzara bilan sochamiz. Yo'q, men ayiqni mayda degan raqsga. Mayli bo'richa. Bo'richa kelganda. Bo'richa onajon. Maxsus farzandlar savollar sizga olib kelyapmiz. Hammalarni raqsga taklif qilamiz. Kelinglar marhamat. Mana shu musofirlik ko'rgan farzandlarimiz, oldimizda turgan farzandlarimiz, siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringizga bitta duo qilib bering bu jon. Sizning duolaringiz bilan biz farzandlar tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan ashyo zaqimiz ortadi. Marhamat. Kimdan eshitamiz? O'zlarmi? Uylanganmisizmi? Ilohim amin. Muborak bo'lsin, muborakat xayr bo'lsin. Qo'shganimiz bilan qo'shaqaring, farzandlarimizni huzurini ko'ring, baxtli savodatli bo'ling. Mani farzandlarim ham baxtli savodatli bo'lsin deb uzoq yo'ldagi ishlar berganlarga Xudo panohiga asrasin, sog'-salomat bilan yursin. Hammalarimizni Xudo panohiga asrasin, sog' bo'ling, salomat bo'ling.